10 ming kubgacha suv saqlash inshootlarimiz bor. Qoraqalpog'iston Respublikasida 10 ming kublik suv saqlash inshootlarini ochiq tozalash ishlarini boshlaganimizda ichida 4,5 ming kubgacha suv va hurmatli kuzatuvchilar, ayni paytda O'zbekiston aksiyadorlar jamiyati boshqaruvi raisi boshchiligida tizimda faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan uchrashib, ochiq muloqot tashkil etish maqsadida yoshlarni eshitamiz mavzusi ostida tadbir bo'lib o'tyapti, ya'ni ochiq muloqot bo'lib o'tyapti. Aynan tizimni raqobatbardosh kadrlar bilan ta'minlash, shu bilan birgalikda yoshlarning muammolarini o'rganish bugungi kunning dolzarb vazifalaridan biridir va bu vazifa aynan suv ta'minoti sohasidagi faoliyat yuritayotgan yoshlar uchun ham o'ta dolzarb va ayni paytda boshqaruv raisi uchrashuvni boshladi. Bizni kuzatishda davom etadi.